8 sotixli uchastkani 80 ming dollarga pul zarar bo'lgani uchun beraveramiz deyishyapti. 3 ta xo'jaligi bemalol yetadi. 8 tami 9 ta xona. Videoni oxirigacha ko'ring, sizlarga albatta yoqadi. Sizlarga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Lokatsiya, hamma ma'lumotlarni, xonalarni birin-ketin ko'rsatamiz. Qarang, darvozaxonadan kirasiz, 2 ta mashinani bemalol qo'yib qo'yasiz. To'g'rida 2 ta bitmagan xona bor, yo burchagida sanuzel. Ketdi, boshlaymiz. Hovlini burchagida hammom tualeti, kotelnisi, keyin burchagida ota-onalar yotoqxonasi, uni yonidagi eshik mehmonxona bo'ladi, razmerlari katta. Uni yonida bolalar uchun yotoqxona, mana eshigi ham, to'g'ri eshigi ham, yana bitta yotoqxona bo'ladi. Qarang, oshxonaga kirganda keng razmerda qilingan oshxonani uyimizdan tagida to'liq yerto'la qilingan. Splashnoy podval deyiladi. Ketdi, men bu yoq binoni ko'rsataman. Oshxonaning tepasida mana shunaqa ochuv ayvon bor, bitta eshik qo'yib, ikkita deraza taqsanglar, bu ham bitta xona bo'ladi. Chiqarkanimizda kattagina ayvon bilan boshlanadi. Bu yoq eshigimiz 4 ga 7 kengligida mehmonxona. Yurib kelarkanmiz, yana bitta yotoqxona. Uning yonidagi eshik, bu ham yana bitta xona. To'g'ridagi oxirgi eshik yana bitta xona. Bu hali bitmagan. Ozgina kam-ko'st ishlar bor, lekin 3 ta xo'jaligi bemalol yetadi, chunki 8 sotix. Lokatsiyasi Toshkent tumani Keles Novoyda joylashgan. Arkadan kirganingizda ikkinchi svetofordan o'ng qo'lga. Telefon nomeri pastda bo'ladi. Lokatsiya Telegram kanalida.